Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilarimiz. Dastlabkiga 40 ta strafila berdik, 11 14lik. Keyin 400 metr reka beryapmiz. Strafilamiz 14 ga 38 lik bo'ldi, 125 mingdan 6 metrlik. Rekamiz 6 metrlik. 6 tadan baylangan, ichlari ko'rinib turadi. Narxi 7,5 mingdan bo'ldi. Strafilamiz yuklab bo'ldi, faloniga chiqib ketyapti mana. Sizlarga ham zarur bo'lsa, mana shunaqa chiroyli qilib strafila rekalarimiz serob bemalol kelaverasizlar. Teraklargacha bor. Strafila berdik 13 ga 38, narxi 115 mingdan bo'ldi. Holatlari yaxshi ana. 34 ta reka berdik, 7000 so'mdan 6 tadan baylangan. Ichlarigacha bir xil ko'rinib turadi. 4 metrlik to'sin berdik, 70 ming so'mdan. Mana olib chiqishyapti. 4 metrlik. Keyin vassa berganmiz 2 metrlik, vassa 10 mingdan bo'ldi. Yetti ga 13 4,5 metrlik burus berdik. Tobraga bitta qo'yib qo'y. Bo'la ikkita, ha? Burus berdik. 6 dona sarrobga 7 ga 13, to'singa 3 metrlik berdik. Bu narxlarni ham aytib o'taman. Mana shu 3 metrliklar 60 mingdan bo'ldi, 4 metrlik 80 mingdan bo'ldi. Rekalarimiz 38 ga 4,5, narxi 7,5 mingdan bo'ldi. Strafilamiz 130 mingdan bo'ldi. Keyin to'sin berdik 7 ga 15, uzuni 4 metrlik. 4 metrlik bu. 4 metrlik qup-quruq. Mana shuni olinyapti. Narxi 110 mingdan bo'ldi. Kimga zarur bo'lsa, telefon nomerini chiqarib qo'yamiz. Bemalol kelib sizlarga shunaqa arzonlardan qilib berib turamiz. Kelgan yuklarimizdan bunaqa murullar, chorqalarimiz, umuman garbili yo'qlari bor. To'sinimizdan serob 150 ta bormi to'sindan. Bemalol kelaverasizlar. Manzil Qumtepa Taxta bozorida. Garbil vassamiz bor edi, hammasi chiroyligida, narxi 15 ming so'mdan bo'ldi. Mana ko'ringlar, ichida murullatlari ham bor, o'sha har doimgidek yaxshi vassadan. Vassa strafilasi ichida bo'ladi murullatlari. Mana buruslar yukladik, buruslar esa qurib qoladi. To'singa 7 ga 15. Mana masala holati. Ularlari sizlar foydalaringga bo'ladi, narxi 15 mingdan bo'ladi. Yigirma bitta 7 ga 15 burusdan yana garbil vassa, reka strafila 14likdan. Ustaga shettalar. Hozir 20 yukildi, endi 21 yukladik. Reka o'sha rekadan, strafila ham 14likdan bir xil. Brus 4,5 metrli 7 ga 13, hop 110 mingdan. Keyin chorqira strafilamiz hammasini berib yubordik. Buni narxi 48 mingdan optimga bo'ldi. Mana shu mashina yuklab beryapmiz. Tirikchilikka olib ketishyapti. Sizlar ham bemalol telefon qilaverasizlar. Bular hozir hammasini olib qo'yishdi, ertalabdan beri sotayotgandik. Hammasi tiniq chiqqan. Yuklaveringlar, shu mashinani to'ldirib beramiz. Xudo xohlasa. Hammasi mana toza edi. Strapilar ham yuklab bo'ldik. Brusga navbat keldi. Brus o'sha 4,5 metrli 7.13 to'singa olishdi. Xudo xohlasa yana keyingisini ham qilib beramiz. Kelaverasizlar bemalol. Brusni 6 sarrobga, strapilar reka, 4,5 metrli. Yana sasın strapilar reka. Mana shuni to'ldirib beramiz yana.